Shu makiyajni Make Up Forever paletkasi bilan qilamiz. Bu paletka bilan makiyaj qilishni o'zim ham intizorlik bilan kutdim. Eng boshida серый linza. Ozgina anime vibes. Baza sifatida Celimax toner. Ozgina qoshimni bo'shliqlarini to'ldiryapman. Bu yoq tarafda ton, консилер, контуринг, бронзер, bu yoq tarafda esa румяшки, тени. Qanaqa xohlasang, shunaqa ishlat degan paletka bu. Прям barmoq bilan sursa bo'ladi. U мягкая текстура. Vau. Спонжик bilan ko'zimni tagidagi синячок larni полностью перекрыть qildi. Прям like. Ko'zim ichiga mana shu mittigini tugab qolayotgan qalamimni suraman. Прям сразу эффектный ko'zlar bo'ldi. Astag'firullah. Dior paletkadan bizaga mana shu rangi kerak. Ko'zimizni yanada выразительный bo'lishi uchun qo'rqmasdan. Bu прям вечерний va кофейный makiyaj bo'lgani uchun strelkalarni yaxshigina bilintiraman. O'tgan safar shu makiyajimga juda ham ko'p komplimentlar oldim реальный hayotda. Bizada kipriklar, kiprik ulatmaganimga roppa rosa 6 oy bo'libdi, tasavvur qilinglar, o'zimni родной kipriklarim bilan maza qilib yuribman. Endi ton qilamiz. Yangi кисточка oldim aynan mana shu ton uchun. Я прям в шоке, chunki men buni ayblarini topmoqchi edim, to'g'risini aytsam. Lekin meni hayron qoldirdi. Я в шоке. Контуринг qilamiz. Shunaqa osongina тушёвка qilinyapti. Просто вау. Именно mana bunaqa кисточка oldim. Но при этом yuzimni og'ir qilib qo'ymadi. Прям mana shu rangini ishlatib ko'rgim keldi. Buni oson тушёвка bo'lishinichi. Nimaga men bu paletkani aybini topolmayapman? Так нечестно. Men atayin qilyapman yoki aldayapman deb o'ylaysizlar. Ну, на самом деле zo'r narsani zo'r deyish kerak. Hayotim davomida qilgan eng chiroyli tonim. Ozgina yuzimizni припудрить qilamiz. Mana shu ikkaluvi highlighter. Mana shunisini ishlatmoqchiman. Makiyajda katta aksentni ko'zimizga berganimiz uchun labimiz более-менее kamroq aksent olishi kerak va блеск для губ fiksatori bilan qotirib olamiz. Xo'sh, makiyajga 1 dan 10gacha baho bering. Hozirgi kunda Make Up Forever paletkasi ko'p joylarda kopiyasi sotilyapti. Ehtiyot bo'linglar, именно originali sizlarga kerakli rezultatni ko'rsatadi. 100% original va hamyonbop narxda Toshkent parfyum magazinlarida bor. Magazindagi konsultant qizlar esa shu paletkaga mos кисточка lar ham tanlab berishadi. Bu paletkani olaymi yoki yo'qmi deb yurgan bo'lsangiz, 100% olishga arziydi. Sifatiga esa o'zim garantiya beraman, chunki Toshkent parfyumga to'g'ridan to'g'ri Amerikadan keladi. Samarqand va Navoiy viloyatida ham o'zlarini filiallarini ochishgan. Toshkent shahrining o'zida esa bir nechta filiallari bor. Hidi просто идеальный, bahorga ayni muddao. Hattoki Sol de Janeironi mana shu набор i ham скидка larga tushgan. Imkoniyatdan foydalanib xarid qilinadigan joyi lekin. Bu safargi makiyajimdan judalarda mamnunman. Забиваю гол, у меня блики на кольце. Я играю all time, ты не видишь.